Отлично. Хамаки, ассаламу алейкум. Если можно будет, те, кто присоединился, если вы камеру тоже включите, я думаю, что было бы хорошо, потому что я с камерой разговариваю. Слана Коруб Манам Хурсам Булардым, если есть такая возможность. Сегодня у нас будет небольшой от меня тренинг по дизайну мышлению. Мы с вами уже встречались на запуске хакатона, айдиатона. Меня зовут Азиза Умарова, и я представляю агентство стратегического развития и реформ при президенте Республики Узбекистан. Сейчас, наверное, мы начнем с небольшого ролика, а потом уже перейдем к слайдам, после которых будут вопросы и ответы от вас. Нариман, можно попросить будет включить, пожалуйста, наш ролик? Рахмат. Biz butun mamlakat bo'ylab ma'lumotlarni to'pladik. Lekin sizning fikringiz biz uchun muhim. Tuman, mahalla va ko'changizni toping. Suv, kanalizatsiya va asfalt bo'yicha ma'lumotlarni tekshiring. Xatolikni ko'rsangiz, xabar bering. Sizning ovozingiz qayerda yordam muhimroq ekanligini ko'rsatadi. Har bir ovoz hal qilish uchun qadamdir. Agar siz uni belgilamasangiz, sizni ahvolingizni hech kim bilmaydi. Kutmang. Hozir ovoz bering. Ma'lumotlarni kiritish uchun ushbu QR kod orqali Telegram botga o'ting. Start tugmasini bosing. Yashash manzilingiz joylashuvini yuboring. Ichimlik suvi, kanalizatsiya yoki ko'changizda yo'llarning qoplamasi bo'yicha savollarga javob bering. Agar sizning ko'changizda maktab bo'lsa, u yerda suv bor yo'qligi haqida aytib o'ting. Sizning ovozingiz haqiqatni o'zgartiradi. Kattakon rahmat. Endi ovozi eshitildi. Endi ruxsatinglar bilan biz slaydlarga o'tamiz. Asosiysi mana shu ko'rib turgan rolikda biz yarim yilcha oldin odamlardan ovoz yiqqandik. Ovoz emas, ma'lumot. Demak, biz birinchi qadamda o'zimiz ma'lumotlarni yig'dik, keyin odamlarga verifikatsiya uchun bo'lishib, ulardan qanaqadir xatolarni ko'rishgan bo'lsa, o'sha bizani xabardor qilishga so'radik va asosiysi mana shu roligimiz kunuzdan chiqqandan keyin juda ko'p 30,000 ta odam kirib bizga ma'lumotlarni tekshirib bergan. Taxminan 5% xato chiqdi. O'sha 5% biz to'g'riladik, lekin qolgani to'g'riga o'xshadi, chunki odamlar hech qanaqa muammoni ko'rishmabdi. Endi biz asosiy o'sha slaydlarimizga o'tsak, men slaydlar bo'yicha sizlar bilan o'tardim. Keyin savol javob qilamiz. Bu birinchi slaydimiz. Mana shu slayd bizga yoqqan ma'lumot bo'yicha, bu maktablar bo'yicha eng to'g'ri deb bilyapmiz o'sha raqamlar, chunki aynan har bitta maktabdan biz so'ragan edik. Bu xatlov 2025-yilda qilingan edi. Mana ahamiyat bergan bo'lsanglar, masalan, maktablarning yarmisida majlis zali yo'q yoki 56% da oshxona yo'q. Bu degani, o'sha oshxonalar balkim oldin bo'lgandir, lekin bilasizlar, hozir maktablarda hech qanaqa issiq ovqat qilib bermayapti. O'shanga oshxonalar ham уже klasslarga moslashtirilgan. Juda ko'p maktablarda kanalizatsiya yo'q sabab bo'lganiga tashqarida o'sha oddiy ko'chadagi o'rama tualet. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, masalan, o'sha issiqlik manbaisi bu ham muammo. Biz 274 ta maktabda burjulkani ko'rdik. 79% maktablarida ko'mir bilan isitishadi. Oldin gaz bo'lgan, lekin gaz yo'q. Gazni uzib, hozir ko'mirga o'tishyapti. Bu albatta o'ziga yarasha muammolarni tug'diradi, chunki bilasizlar, ko'mir yaxshi ventilyatsiya qilinmasa, to'g'ri qo'llanmasa, albatta har xil allergiya, respiratorniy kasalliklar olib borishi mumkin. Bundan tashqari, markazlashgan suv ta'minoti yo'q bo'lganiga skvajinaga asosiy o'sha urg'u berilyapti, lekin skvajinadan kelayotgan suv ham ba'zi bir joylarda o'sha ichishga loyiq emas va odamlar
sotib olishga qaror qilishyapti. Bu ham дополнительный нагрузка ketyapti maktablarga. И albatta inklyuziv degan joylari bor. O'sha haqiqatan nogiron bolachalar maktabga bora oladimi, yo'qmi? Borish uchun o'ziga yarasha shartlari bo'lishi kerak. Masalan, hamma klasslar, sinflar birinchi qavatda bo'lishi kerak. Birinchi qavatda bo'lmasdan ikkinchi qavatda bo'lsa, albatta lift bo'lishi kerak. Tualetlari ham inklyuzivniy bo'lishi kerak. O'sha poruching, boshqa narsalar. Bu faqat опорно двигательный haqida gapirishadigan bo'lsak, lekin undan tashqari har xil kar, o'sha ko'r bo'lishi mumkin. Har xil o'ziga yarasha nogironlikni turlari bor va albatta maktablarimiz hozirgi kunda hali bunga bu talablarga javob bermaydi. Keyingi slayd. Xatlovdan keyin biz tushundik, haqiqatan asosiy o'sha muammomiz kanalizatsiya yo'qligi bo'lganiga biz o'ylayotgandik, qanaqa qilib avtonomniy kanalizatsiya markaziylashgan bo'lmasa ham, lekin qanaqa qilib o'ziga yarasha kichkina lokal innovatsion yechimlarni biz topib berishimiz mumkin. Va albatta Amerika tajribasiga asoslanib biz Sockway sistemani olib keldik. Mana rasmda bu render emas. Bu haqiqiy maktablar. Bittasi Sirdaryo viloyatida, ikkinchisi Jizzax viloyatida, uchinchisi Bo'stonliqda. Bu hammasi qishloq joylarda, shaharda emas. Biza mana bunaqa unitazli tualetlarni o'rnatdik. Sockway degan texnologiyani olib keldik. Hech qanaqa masalan nasos, elektr energiya talab qilmaydigan sistema va hozirgi kunda Minstroy bilan, bu qurilish vazirligi bilan, ular bilan birgalashib metodologическое пособие ishlab chiqdik va shuni asosida keyinchalikda invest dasturlar doirasida mana shu texnologiyani butun O'zbekistonga yoymoqchi biz. Keyingi slayd. Sizlarga buni ko'rsatganimiz aslida nimaga shu hackathonni biz e'lon qilganimiz, chunki har bitta odam, mana O'zbekistonning fuqarosi bevosita ijtimoiy obyektlarga boradi, mijozi bo'ladi, albatta o'qishga boradi, o'zi bormasa ham bolalarini yuboradi yoki poliklinikaga chiqadi yoki mana yo'llar, suvlar, bevosita hamma odamlar ijtimoiy obyektlarni ko'rib, ularga baho bera oladi va o'shanga biz o'ylayotgandik, nafaqat vazirliklar bilan ularning raqamlarini ko'rib, ular bilan ishlash, yo'q, bundan tashqari qo'shimcha verifikatsion mexanizm doirasida odamlarni o'zlaridan ham eshitishimiz kerak va shunga qarab o'sha yig'ilgan gap portalimiz ular uchun raqamli platformaga aylantirishimiz kerak. Keyingi. Aytganimdek, hozirgi kunda biz o'sha bor ma'lumotlar maktablarga tegishli hamma davlat tomonidan qurilgan maktab, bog'cha, sog'liqni saqlash muassasalari, bu degani OSHP, poliklinikalar, bolnitsalar, nafaqat poliklinika, har xil o'sha toifali muassasalarni ham qamrab oldik. Yo'l qoplamalari, nimadan qilingan yo'llar, bu trassa haqida gap ketmayapti, lekin ichkari yo'llari, mahallaning ichida, tumanning ichida shag'almi yoki asfaltmi yoki tuproqmi, aynan qoplamasi bo'yicha bizda ma'lumot bor butun O'zbekiston bo'yicha. Madaniy meros obyektlari qo'shildi. Suv ta'minoti, suv bormi, yo'qmi, bor bo'lsa, nima manbadan o'sha suv kelyapti, bu skvajinami, yo'q markaziy ta'minotimi, yo'q olib kirilyaptimi mashinalarda и так далее, и kanalizatsiya. Keyingi slayd. Biz nima xohlayapmiz hackathondan? Asosiysi mana shu imkoniyatlarni yaratishimiz kerak. Birinchi navbatda bu qanaqa qilib odamlardan ularni fikrlarini yig'ib olishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari vizualizatsiya, har bitta odam masalan o'zini tuman bo'yicha, u viloyat bo'yicha yoki qishloq bo'yicha vizualizatsiya deganda o'sha grafiklar bo'ladimi, interaktiv xaritalarmi, juda oddiy, sodda bo'lishi kerak ular uchun va tushunarli. Mikro vazifalar, bir xilida masalan Toshkentda o'tirib biz hech qanaqa baho bera olmaymiz. O'sha joyda hududda turgan odamlar, yoshlar asosan, balkim joyiga chiqib, bizga rasmga tushirib qanaqadir mikro vazifalar bajarish mumkin. Buni yo'lga tushirsak, albatta yoshlar agentligi bilan birgalashib ishlaymiz.
Gamifikatsiya, balkim odamlarni jalb qilish uchun ball beramizmi, bejlarmi, там, chempion, bunaqa, bilasizlar, gamifikatsiya, то есть в игровой forме. Ularni faolligini albatta oshirishimiz kerak bo'ladi. Va umumiy UX talablar haqida gaplashadigan bo'lsak, intuitiv tushunarli navigatsiya bo'lishi kerak va adaptiv dizayn. Chunki ba'zi bir odamlar notebookdan ko'radi, ba'zi bir odamlar planshetdan ko'rish mumkin va ba'zi bir odamlar telefondan. Keyingisi. O'tgan safar mana ochilish marosimida men batafsil empatiya haqida gaplashgan edim sizlar bilan va sizlarga bir ikkita misollarni keltirdim. Biz hozir уже непосредственно prototipирование haqida gaplashamiz. Keyingi slayd. Yo'q, qaytaylik, Nariman. Empatiya degani bu mana kimlar uchun biza o'sha interfeysni yaratyapmiz. Interfeys bizani portalimiz interfeys haqida gap ketyapti hozir. Butun haqiqatan o'sha interfeys yaratishga qaratilgan. Interfeys degani, empatiya degani kimlar uchun interfeys qulay bo'lishi kerak, kimlar kiradi, foydalanadi. Bu juda muhim narsa, chunki asosiysi, masalan, Toshkentda o'tirgan odam, o'sha qishloq joydan o'tirgan odam har xil navigatsiyaga muhtoj bo'ladi va albatta inobatga olishimiz kerak. Nafaqat Toshkent poytaxtimizda ishlayotgan istiqomat qiladigan odamlar uchun, yo'q, asosiysi Toshkentdan tashqari qishloq joylarda turgan aholi uchun qilinayotgan interfeys. Mozgovой shturm bu, masalan, sizlar komanda bo'lib yoki sherigingiz bilan mozgovой shturm degani har xil zo'r takliflarni ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Mana yuksak maqsad qo'ying degani shu 10x qancha zo'r, qancha nerealniy, qancha ambitsiozni g'oya bo'lsa, shuncha yaxshi. Hech ham tortinmanglar, nabarot, qancha ko'p har xil g'oyalarni qog'ozga tushirib, o'sha slaydda qilib bergan bo'lsangiz, shuncha yaxshi. Lekin undan tashqari prototipirованiyega o'tishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa qilib sizlarga hozir tushuntiraman keyingi slaydlarda. Va undan keyin pilotirowaniya, chunki sizlarning vaqtinglar, muhlatinglar cho'zildi. 15-yanvargacha men bilaman, ko'pchilik Toshkentda hozir turmaydi. Mana bayramga ham sizlar ota-ona turgan joylarga chiqyapsizlar va albatta o'sha chiqqan joylarda ham sizlar apros qilib, so'rovnoma qilib odamlar bilan pilotirowaniya qilishinglar mumkin. Keyingi slayd. Mana kim interfeys bilan foydalanadi, ularning ehtiyojlarini chuqur tushunish kerak bo'ladi. Aytganimdek, o'tgan safar ham biz gaplashgandik. Masala uchun persona. Keyingi slaydga o'tsak, persona degan odamlarni tayyorlab berdim. Sizlar o'sha ehtiyojlarini intervyu qilsanglar tushunishingiz mumkin. Kuzatish qilsanglar, muhitga chuqur kirish, o'sha odamlar nima muhitda yashaydi, ularga nima qiziq, ijtimoiy tarmoqlarda ham har xil ma'lumotlarni topib tushunsa bo'ladi, ularning ehtiyojlari nimada. Keyingi slayd. Masalan, ikkita persona topib berdim. Mahbuba 48 yoshda qishloqda yashaydi va ikkinchi persona Diyor. Shu dizayn mishleniyada persona degan narsa juda muhim, chunki har bitta yechim aynan personaga qaratilgan bo'lishi kerak. To есть 5 ta barmoq bir xil emas, bitta yechim 10 ta odamga to'g'ri kelmaydi. Aynan o'sha mijoz foydalanuvchilarning ehtiyojini tushungan holda har xil yechimlarni yaratish kerak bo'ladi. Masalan, Diyor yoshroq yigit, 25 yoshda, Buxorodan. Bu shahar, lekin Toshkentdan tashqari. Keyingi. Hozir sizlarga misol keltiraman. Mana shu ikkita persona ularni oladigan bo'lsak, biz bevosita tushunib olishimiz kerak. Ular nimani ko'ryapti, nima haqida gaplashyapti, tashvishi nimada, nimani eshitishadi. To есть kimlar uchun biz mana shu yechimni qilmoqchi biz. Ularni bo'l deyiladi, pinpoint, asosiy muammosi nimada va nimaga ular muhtoj. Keyingi slayd. Mahbubani oladigan bo'lsak, masalan, qishloqda istiqomat qiladi. Ona, uy bekasi, ba'zi bir paytlari ular alohida dalaga chiqib ishni ham qilib ko'radi
lekin doimiy o'sha bitta 9dan 6gacha ishlaydigan joyi yo'q. И уровень цифровой грамотности это базовый, то есть juda past o'sha raqamlashtirish savodxonligi juda anaqa, juda sayoz. Qo'lida telefon bor, smartfon, Android oddiy, o'sha Xitoycha bo'lsa kerak. Mobilniy telefoni internetdan bor, lekin bilasizlar, mobilniy internet juda zo'r ishlamaydi. Bunga qarab такой тяжелый interfeys bo'lishi kerak emas. Hech qachon umrida foydalanmaydi, og'ir bo'lsa. Va asosiy kontekst потребности ularga nima kerak? Birinchidan hech qanaqa noutbuki yo'q, faqat telefon orqali kiradi o'sha interfeysga, o'sha geoportalimizga. Undan tashqari bevosita o'sha maktab muammosi bilan duch keladi. Suv muammosi unda, chunki bilasizlar, mana qishloq joylarda asosan ayollar bilan bolachalar suv tashiydi. Bu ayollarni, bolachalarning ishi. Demak, suv ta'minoti hal qilinmagan bo'lsa, mahallasida albatta o'sha suv uni juda katta muammosiga aylanadi va o'sha suvni olib kelishi yo pul talab qiladi yoki vaqtni. Yo'llarni ham juda yaxshi ko'radi, biladi, chunki piyoda yuradi, mashinasi yo'q. Tushunmaydi, masalan, Mahbuba 48 yosh, tushunmaydi qayerga o'sha jalba qilsa bo'ladi, chunki Toshkentda o'tirganlar yoki shaharda o'tirganlar biladi portal borligini, boshqasini. Prezident portal, virtualniy priyomni oldin bo'lardi. Kerak bo'lsa hokimiyatlarga chiqish mumkin, lekin qishloqda turgan ayol kishi buni umuman bilmaydi, o'shanga ishonmaydi ham, o'z natija bo'ladimi yo'qmi. Va albatta qo'rqadi, o'sha rasman qanaqadir zaявление arizani yozishdan cho'chiydi, boshini tortadi. No, lekin muammo ko'rganda albatta o'zini kimdir uni eshitib hal qilib berishligini xohlaydi. Asosiy maqsadi bu albatta muammoni ko'rsa xabar berish va shu xabar berishi byurokratiya xoli bo'lgan muhitda bermoqchi, hech qanaqa o'sha borib yozuv, chizuvni qilmaydi hech qachon. Asosiysi u uchun nima muhim? O'sha arizasi yetib boradimi yo'qmi, обращение. И qanaqadir o'zgarishlar bo'lsa, uni qishlog'ida xursand bo'ladi. Bu degani обратная связь bo'lishi kerak. Masalan, qanaqadir muammoni ko'rib xabardor qilgan bo'lsa, o'zgarishlarni ham ko'rish kerak. O'ziga qanaqadir ma'lumot kelishi kerak yoki o'sha kartani o'zida ko'rish kerak. Более pain point deyiladi. Asosiysi сложные формы. То есть umuman qanaqadir murakkab formula bo'lsa tushunmaydi. Juda qiyin, такой официальный, rasmiy til bo'lsa tushunmaydi. Bir xillarda ishonchi ham уже qolmagan, o'ylayapti, baribir menga hech kim javob bermaydi. Hech qachon uzun tekstlarni, matnlarni o'qimaydi. 100% hech qanaqa oliy ma'lumotga ega emas. O'shanga ikonkalar bo'lsa, rasm, har xil ranglar, masalan, like, dislike juda oddiy, to'g'rimi? Mana like, dislike qo'yilsa, u uddalaydi, biladi, yaxshi ko'radi bunaqalarni. To sotsialniy setlarga o'xshash qilish kerak. Yoki kerak bo'lsa, masalan, rasmga olib, загружать qilish mumkin interfeysga. Va albatta knopkalar kattaroq bo'lishi kerak va interfeys soddaroq bo'lishi kerak. Masalan, сообщить о проблеме, muammo haqida xabar bering degan balkim knopka joriy qilinishi kerak. Возможности, то есть aynan bitta obyektni kartada tanlab, balkim o'sha rasmlarni yuklab, baholash, o'sha like, dislike, oddiy qilaylik, like, dislike. И status ko'rish kerak. Masalan, kimdir qabul qildimi, ishga olindimi, o'sha kimdir ustidan ishlayaptimi va oxirgi qaror nima bo'ldi, o'sha решение. Matn kamroq bo'lishi kerak, ko'proq vizual bo'lishi kerak. Mana shu aynan o'sha xaridorga, foydalanuvchiga vizual juda muhim. Va asosiysi, men hech narsadan tushunmayman, spetsialistman, lekin xohlayoman, mana bolalarimni maktabda suv bor paydo bo'lishini xohlayman. Mana shunga o'xshagan juda anaqa oddiy shior bilan Mahbuba ma'lumot berish mumkin geoportalga. Keyingi personaga o'tadigan bo'lsak, Nariman, следующий slayd. Da. Diyor 25 yosh. Mana Buxoro tanladim. Buxoro emas, Samarqand bo'lishi mumkin. Namangan, Andijon hammasi bir xil, farqi yo'q, lekin shahar, Toshkentdan tashqari shahar.
yosh spetsialist, 25 yosh bo'lsa, universitetlarni bitirib, уже ishga kirgandir. Faol fuqaro. Bu degani albatta qo'lida telefon bo'ladi, telefondan tashqari notebook bo'lishi mumkin. Sifrovoy gрамотность o'sha raqamli savodxonlik yuqori bo'lishi mumkin, chunki baribir yosh avlod, Generation Z, Gen Z deyiladi. Mana sizlarga o'xshagan Generation Z ancha o'sha media gрамотность, сифровая грамотность уровень baland bo'ladi. Har xil zo'r приложенияларga moslashgan, tajribasi bor. Diyor uchun har xil o'zgarishlar, mana shaharda bo'layotgan развитие, taraqqiyot, har xil o'zgarishlarni ko'rib turadi va qiziqyapti. Diyor o'ylayapti, men nafaqat ariza yozishim mumkin. Men qanaqadir ta'sir men qanaqadir o'ziga yarasha bunga hissam qo'shmoqchiman. Asosiysi u turgan tuman yoki shahar nima bo'layotgan narsalarni ko'rmoqchi va balkim boshqa joylar bilan taqqoslashmoqchi. Masalan, boshqa tumanlar bilan yoki boshqa shaharlar bilan. Chunki diyor uchun bu juda qiziq narsa. Nima unga yoqmayapti? Portal skучный bo'lsa, qanaqadir juda primitiv, juda skучный bo'lsa, shaffoflik bo'lmasa, unga qiziq bo'lmaydi va tahlillar yo'qligi ham unga muammo tug'diradi. Diyorga tahlil funksiyasi bo'lishi kerak. Diyor ichiga kirib, albatta har xil xaritalarni, dashbordlarni o'rganishga harakat qiladi va ko'rgan ma'lumot bilan bo'lishmoqchi. Demak, o'sha funksiyasi bo'lishi kerak. Kerak bo'lsa Instagramlarga, Telegramlarga, har xil saytlarga o'sha silkasini copy paste qilib bo'lishga funksional bo'lishi kerak. Undan tashqari, albatta har xil muhokamalarda ham ishtirok etadi va oproslarda ham ishtirok etadi. UX требования haqida gaplashadigan bo'lsak, interaktivniy karta bo'lishi kerak, har xil filtrlar, taqqoslash, grafiklar bo'lishi kerak. Iloji boricha barcha ma'lumotlar открытый, open data deyiladi. Machine readable data. Bu degani o'sha CSV, JSON formatda bo'lishi kerak va izohlarni qoldirishga ham yoki so'rovnomada участвовать, в общем, в вопросах он тоже хочет. Кенги слайд. Keyingi slayd. Mozgovой штурм, albatta, to есть masalan, kimlar uchun sizlar qilyapsizlar? Men sizlarga misol tariqasida ikkita odam ko'rsatdim, lekin sizlar albatta o'ylab ko'rishingiz mumkin, qanaqadir 3-persona, 4-persona bo'lishi mumkin va bu mana shu hakaton, idiatonni juda muhim bo'lagi. Sizlar o'zingizlar o'sha tajribalardan kelib chiqib qanaqadir personalarni yoritishingiz mumkin. Va undan keyin mozgovой штурмga o'tasizlar. Bu aynan shu personalar uchun nima yechimlarni bermoqchisizlar? Qanaqadir funksiyalarga portalda, qanaqadir aynan o'sha knopchkalar bo'ladimi? Har xil обратный связь mexanizmlar bo'ladimi? Sizlar o'ylab chiqib, har xil ideyalarni berishingiz mumkin. Keyingi slayd. Prototipirованиеga o'tganinglarda, keyingi slayd. Prototipирование masalaga hozir o'rgataman, albatta qilishingiz kerak bo'ladi. Undan keyin pilotirованиеga o'tamiz. Keyingi slayd. Prototipирование nima bu? Sizlar savol berishingiz mumkin. Knopkani bosib yuboring, Nariman. Prototipирование bu o'sha beta versiya deyiladi. Первая versiya и o'sha versiyani ko'rib, sizlar har xil ichida bo'layotgan savollarga javob topishingiz mumkin bo'ladi. Mana rasmda ham Legoga o'xshagan narsa ko'rsatilgan. O'zi prototipirovaniyani aslida masalan, mana shu dizayn mышления bo'yicha men 2 kunlik trening olib boraman. Lego bilan biz qo'lda prototip yasaymiz. Bizda hozir shunaqa imkoniyat yo'q, lekin men sizlarga хотя бы o'sha konseptual tomonini tushuntirmoqchiman. Asosiysi o'sha prototip har xil gipotezalar bo'lgandan keyin prototip yaratiladi, lekin keyin 1-2 oy ichida sizlar uchun balkim bir hafta yetar, qanaqadir pilotirovanие qilishingiz mumkin.
Keyingi slayd. Nimaga kerak prototip? Chunki prototipdan o'tgan g'oyalar albatta ko'proq provalga, o'sha failga uchraydi, lekin har xil muvaffaqiyatli yechimlar ham soni ko'payadi. Prototipsiz mana finalniy zo'r produkt deyilganda bozorga chiqqanda ham yoki masalan praktikaga amalda testdan keyin juda ko'pi ishlamay qoladi va muvaffaqiyat o'sha foizi kamroq bo'ladi. Keyingi misol keltirishim mumkin. Bitta kompaniyada masalan ular bitta zo'r gadjet o'ylab topishgan edi va shu gadjet shu rubashkani karmaniga, o'sha frontalniy karman, nagrudnoy karmanga sig'ish kerak bo'lgan gadjet va CEOsi aytdiki, menga yog'ochdan yasab beringlar, men ko'raman o'zi bu to'g'rimi, ideya yo'qmi. Bir oy yurgan. Bir oydan keyin aytdiki, yo'q, biza bu gadjetni anaqaga olib chiqmaymiz bozorga. Hamma hayron bo'lgan. Nega? Chunki bir oy ichida o'sha gadjetga o'xshagan prototip yog'ochdan qilingan, aynan o'sha razmer bo'yicha prototip bilan yurganda o'sha gadjet anaqadan karmashkasidan doim tushardi polga. Demak, xaridor ham ertaga sotib olsa ham, ikkinchi marta sotmaydi ham, boshqalarga ham tavsiya bermaydi. Chunki ideya balkim zo'rdir, lekin karmashkada olib yurishga noqulay ekan. Demak, bozorga olib chiqmasdan mana shu ideyani testirovaniydan o'tkazib, ular tushunib olishgan, zo'r ideya emas. Prototip degani ba'zi bir g'oyalar zo'r bo'lishi kerak emas. Prototip o'zida balkim o'zini o'sha minus tomonlarini ko'rib, odamlar уже massaviy masshtabirованiyga chiqmaydi. Ikkinchi misolni ham keltirmoqchi edim. Keyingi slayd. Mana keyingi slaydda. Mana shu slaydda sizlar ko'rishingiz mumkin, bu McDonald's. McDonald's bir paytlar Max Spaghetti chiqarmoqchi edi. McDonald'sda mana bilasizlar, o'zimizda McDonald's yo'q, lekin mana shu KFC, mana shunga o'xshagan joylar bir xilda. Ular o'ylashgan edi, balkim spagettisini ham kiritishimiz kerak, lekin o'ylab qarasa, bitta spagettini olib kirishga ular butunlay o'sha hammasini menyularni o'zgartirish kerak, texnologik karta, oshpazlarni o'rgatish kerak, har xil siryo'larni olib kelish kerak, 100 ta har xil harakat qilish kerak o'sha bitta spagettini olib kirishga. Ular keyin aytishdiki, qani to'xta, biza hech qanaqa xarajat qilmasdan bir oy ichida ba'zi bir tochkalarida reklama berishgan, faqat menyuni o'zini o'zgartirib, Max Spaghetti bor deb. Kim so'ragan bo'lsa, xaridorlarni fiksatsiya qilishgan. Nechta odam so'radi. Kimdir so'rab qolsa, ular voy uzr deb qolmagan deb bahona qilib, bitta kichkinagina suvenir qilib, voy qolmabdi spagetti, uzrini so'rab yuborishganda anaqalarni xaridorlarni. Va ular tushundiki, bir oydan keyin ko'p odam so'ramagan. Как это называется? Shu fast foodga kelayotgan odamlarga spagetti qiziq emas. Va bu juda ham muhim, chunki ular prototip qilib tushungan, odamlarga qiziq bo'lmasa, shuncha xarajat qilishga bu yaxshi qaror emas deb bu g'oyadan voz kechishgan. Va shuni deb McDonald'sda hech qachon spagetti paydo bo'lmagan. Keyingi. Demak, qaysi savollarga o'sha prototip bizga javob topishga yordam beradi? Keyingi knopkani bosib olsangiz. Odamlarga kerakmi yo'qmi bu? Masalan, biz interfeysga qaytadigan bo'lsak, Geoportal interfeysga, bizning Geoportalimiz interfeysiga albatta odamlardan so'rashingiz kerak bo'ladi. O'zi ularga kerakmi yo'qmi? Qanaqa qilib ular ishlatishmoqchi interfeysni? Keyingi. Nimaga aynan shu interfeys, shu portal ularga ko'proq yoqish kerak? Nima funksiyalar hisobiga ular aynan mana shu Geoportalga kirib, o'zini izohlarini qoldiradi? Keyingi. Qanaqa qilib ishlash kerak? Men aytgan o'sha ikkita persona bo'lgan, balkim
uch to'rtinchi persona ham o'zinglar taklif berasizlar. Qanaqa qilib o'sha interfeysda customer journey deyiladi, qanaqa qilib ular o'tish kerak, qaysi knopka, qaysi ikonkalar bo'lishi kerak, qaysi joyda ularga tushunarli bo'lishi uchun va albatta ular xursand bo'ladimi yo'qmi shuni ishlatishdan. Keyingisi va ular tushunadimi qayerda nima bosish kerakligini. Aynan o'sha geoportalda ular uchun hammasi tushunarli bo'ladimi yo'qmi. Keyingisi va albatta ochiq bo'lishingiz kerak eksperimentlarga. Men tavsiya berardim, chunki biza как раз yangi yilga ko'pchilik uyga boradi, ketadi deb o'ylab taklif bermoqchi edik sizlarga. O'sha borganinglarda bevosita odamlar bilan intervyu o'tkazib, so'rovnoma o'tkazib, ularni fikrlarini yig'sanglar juda zo'r bo'ladi, chunki aynan o'sha prezentatsiya qilgan paytinglarda buni ko'rsatsanglar, bu juda katta plyus sizlarga bo'ladi, chunki biza tushunamiz. Toshkentda o'tirib mana shu g'oyani ishlab chiqmagan yoki ChatGPT ga kirib buni ishlab chiqmadi. Haqiqatdan o'sha joyiga borib bizga muhim bo'lgan kontingent bilan, auditoriya bilan ishlab, ularni fikrlarini bilib bizga taqdimot qilib beryapti yechimlarini. Va iltimos o'sha bitta xonada o'tirib proyektlarni qilmanglar. Albatta joyga chiqib, odamlar bilan gaplashib, suhbatini olib, maslahatlashib bizga takliflarni beringlar. Menimcha bu oxirgi slaydim edi. Endi savol-javob qilsak bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Aziza Umarovna, menda savol bor edi. Eshitilyaptimi ovoz? Eshitilyapti, ha. Biz shuni platforma qilmasdan sayt qilib yaratsak ham bo'ladimi degan savol paydo bo'ldi. Albatta, interfeysini siz aytgandek osonlashtirilgan holatda kimdir mobilniy yoki web qilmasa, shunchaki sayt orqali ham kompyuterda ham telefonda kirsa bo'ladigan qilib. Lekin bu baribir interfeys-ku. Chunki bizda geoportalimiz bor. Asosiysi o'sha interfeysini odamga tushunarli qilish kerakligini oson qilib biz tayyorlab berishimiz kerak. Alohida sayt bo'lsa, baribir o'sha backendga bog'lash kerak-ku. Backend bu geoportal. Просто men hozir shu yo'lda startap quryapti odam, ya'ni anonimный сайт qilmoqchi edim, чтобы люди могли обращаться анонимно, чтобы я не знал, кто обращается, и только чтобы у меня был пароль. Я вот это хотел сделать сейчас. Я вот это делаю, поэтому думал, потом как бы сделать через API, может подключить к вам, сделать сайт, попробовать, как вы сказали, прототип, и потом через API перенаправить вам обращение, которое. Ну, нас это не интересует. Нам надо, чтобы мы говорили про наш геопортал, про наш интерфейс. Chunki odamlar keyin yechimi ham bo'lishi kerak. Faqat ariza qoldiringlar yoki anonimni qanaqadir qilsanglar, odamlarni baribir o'ziga yarasha qanaqadir umidlari ham bor. Ertaga hech kim borib o'sha muammosini to'g'rilamasa, ikkinchi marta kirmaydigan bo'ladi odam. Shunisi ham bor-da. O'shanga qanaqadir sistem tizimli ish qilmasak, qolib ketaveradi. Спасибо за ответ. Hech qanaqa boshqa savollar bo'lmasa, yakunlaymiz. Boshqa savollar yo'qmi, hurmatli ishtirokchilar? Tak. Lekin menda sayt tayyor-da, shunga hozir prototip qilib berib, keyin sizlarda APIlarga ulab qo'ysam bo'lmaydimi? Yo'q. Tak, bizda anaqa shu ma'lumotlarni berdik. Shundan qanaqa ma'lumotlar bor ekanini ko'rsatdik shu ijtimoiy soha bo'yicha. Mana shu ma'lumotlar yoki mana shu ijtimoiy sohada yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, shular bilan ishlashga tayyormiz. Bu jalabalar bo'yicha siz xalq nazoratiga ham murojaat qilsangiz ham bo'ladi. O'sha как раз jalabalar bo'yicha xalq nazorati ishlaydi. Не, просто birinchi marta hackathonda qatnashdim, shunga
А, нет, Айс Фархат, ну, мне кажется, да, уже ответила на ваш вопрос. Не, конечно, ответил, я просто спрашивал, если бы... Да. Ну, спасибо за ответ, конечно, я попробую. Mhm. Xo'p, rahmat. Все, Рахмат, Айс Фархатовна. Спасибо вам. Xo'p, rahmat kattakon. Xo'p. Хорошего вечера. Спасибо. Hurmatli ishtirokchilar, hech kimda savol yo'qmi? Bo'lmasa tugatamiz, a? Aka qarang, Mosarda platformalardan hozir aytyapsizlar qanday bizda do'stlik bo'ladimi admin panel demoqchimanda. Yo, Sizlarga uni o'tganga... qaranglar, ma'lumotlar berildi уже ikkita saytda o'sha ma'lumotni berdik. Excel faylda ham qilib beramiz, qanaqa ma'lumotlarimiz borligi bo'yicha. Qarang, bu ma'lumotlar shu aholiga ochiq ma'lumotlar. Например, sizlar shu o'ylayotgan paytdagilar, например, kimdandir eksperiment qilsanglar yoki prototip o'sha dizayn ustida ishlayotgan bo'lgan paytlaring aholiga qaysi ma'lumot imенно qiziqroq? O'shani ham bir og'iz bir o'lchab, nima qilib, qanaqadir bir kichkina research, shu исследование olib borsanglar, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. То есть qarang, bizda portal qanaqa, maqsad nima o'zi? Aholiga shu portal orqali ma'lumotlar birinchi ko'rsatiladi. Например, условно говоря, там Qashqadaryo viloyatida mana shu mahallasida, mana bu lokatsiyasida yangi maktab qurilishi kerak. Vazirlikda shunaqa ma'lumoti bor. Mana bu joyda, mana bu точкада ma'lumot quriladi. Ertaga shu yerda shu kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, keyin ertaga bosadi. Da, действительно, mana bu mahallada, mana bu joyda maktab qurildi. Hammasi по всем параметрам совпадает. Или же там Farg'ona viloyatida mana bu tumanni mana bu mahallasida mana shu shuncha raqamli maktab rekonstruksiyadan chiqdi degan ma'lumotni chiqazamiz biz aka portalga. Ertaga aholi aytadi-da, bu yerda rekonstruksiya bo'ldi, biz ko'rdik, maktabimiz yaxshi bo'ldi yoki наоборот, yaxshi rekonstruksiya bo'ldi, qoniqarsiz, hali tugatilmagan, svet ulanmagan, gaz ulanmagan, tam boshqa sharoitlar qilinmagan deb ma'lumot keladi bu narsa. Mana shu jihatdan biz ishlayapmiz ko'proq. Aha, bo'ldi, rahmat javob uchun. Men asha aytib o'tganimda oldin bir video o'tkazib yuborganimga shuning uchun men qolib ozgina. O'tgan videoni biz yukladik. Kechangi videoni уже anaqa kanallarda, shu guruhlarimizda chiqazib qo'ydik. Ссылкасini YouTube'da ko'rishingiz mumkin. Bugungi anaqa videoni ham yuklab qo'yamiz tayyor bo'lishi bilan. Rahmat, albatta ko'raman. Xo'p, rahmat. Salomat bo'linglar. Xo'p, hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Kuninglar xayrli bo'lsin. Ссылкасida yuborilmadi. Tak. Qanaqa ссылка ekan, Aziza savol beryaptilar. Man YouTube'ni ссылкасini bosib qo'ydim. Shunda bosib kirsanglar bo'ladi. Agar topolmagan bo'lsanglar, man social hakadan sapga yozinglar, man anaqa qilib beraman. Переслать qilib beraman. Hammaga rahmat. Kuninglar xayrli o'tsin. Xayrli kech. Xush.